Assalomu alaykum. Mening ismim Laziz, familiyam Adhamov. Men data o'quv markazini kompyuter savodxonligi kursida o'qib turibman. Men bu kursni tanlaganim maqsad, bu o'zimda qiziqish bo'lgani, ham men beragamasdan kompyuterni unchalik bilmasdim. Genimdan keyin bir 50-60% o'rgandim deb bilaman. Shu paytgacha men hozir Windows urushni o'rgandim, driver urushni, keyin har xil kompyuter bo'yicha har xil narsalarni o'rgandim. Keyin 2-oyda esa Word, Excel, PowerPointdan anchagina narsalarni o'rgandim. Kompyuter bo'yicha, IT sohasi bo'yicha ko'p yo'nalishlarga qiziqib boshladim. Masalan, bulardan biri veb dasturlash. Kelajakda esa programmist bo'lmoqchiman. Buning uchun Data o'quv markazida veb dasturlash kurslarini o'qish niyatim bor. Hayotdagi eng muhim narsa men uchun bu o'rganish, qiziqish deb o'ylayman. Kelajakda oliy maqsadlarim o'zim uchun, kasbim uchun programmist bo'laman. Shu vatanimizga yaxshi xizmatlar qilaman. Beragamasimdan oldin kompyuter, ya'ni IT sohasiga umuman qiziqishim yo'q edi. Gelib turib, o'zim ko'rdim va IT sohasiga menda qiziqish uyg'ondi va kurslarni yozilgandan keyin men IT sohasiga qiziqish bo'ldi menda. Ham shu kelajakda IT sohasidagi kasblardan birisini ega bo'lishim kerak.